Hammaga assalomu alaykum. Topik 2. Masterclass darslarimiz davom ettirgan holatda bugun sizlar bilan titki bo'yicha 11-chi darsimiz bo'lib o'tadi. Bugungi darsimiz davomida titki savollarining 35-chisi va 36-chisiga qanday javob berish kerakligini birgalikda o'rganib chiqamiz. Qani ketdik. 35 va 36-ning sharti quyidagicha. Keyingi eshitib savolga javob bering sharti ketadi. Ya'ni 35 va 36 da ham bitta eshittirish mashqini 2 bor qo'yib berishadi va siz shu 2 bor qo'yib bergan oraliqda 2 ta savolga javob berishingiz kerak. Bu yerda 2 ta savollar bor. Men birinchi bo'lib 36-siga, ya'ni "Tirin neyongro manning gosil ko'rish pishyo, eshitgan mazmuningiz bilan to'g'risini tanlang" shartiga javob berishingizni xohlar edim. Avval qiyinidan boshlasani, keyingisini javob berish nisbatan oson bo'ladi. Bundan tashqari, neyongro kattin gosil yoki neyongro manning gosil sharti eshitish mashqi yana bir bor takrorlab olishdek gapdir. Xo'p, birinchi bo'lib neyongro kattin gosil yoki neyongro manning gosil shartidan boshlar ekanmiz. Ikkinchisi, eshitish mashqini eshitishingizdan avval shu neyongro manning gosil shartida kelayotgan savollar, javoblarda kelayotgan tez-tez takrorlanayotgan so'zlarga e'tibor qarating. Nafaqat 36-dagi, 35-da ham shu tez-tez takrorlanayotgan bir marotabadan ortiq chiqdimi? Demak, katta ehtimol bilan eshitish mashqimiz shu haqida borishi mumkin. Keyingisi, birinchi marotaba boya aytdimki, ikki marotaba qo'yib beriladi dedim-a? Birinchi marotaba yaxshilab eshitib, mazmunini tushunib olib, ikkinchi bor qo'yib berayotganda esa bor diqqatingizni javob berishga qaratsangiz bo'ladi. Shunda shoshilmasdan bemalol javob berishingiz mumkin. 35-inchisida esa namdan mosilago indinji ko'rishib yo. Erkak nima qilayotganligini tanlang sharti keladi. Bunda erkakning gaplariga yaxshilab e'tibor berib turingda, shuncha gapdan aytishni nima maqsad qilgan ekan, nima niyatda aytyapti shuncha gaplarni deb e'tibor qaratib turingda. Odatda murojaat boshidan ushbu murojaatning asosiy maqsadini aytib o'tadi. Ya'ni men sizlarni oldingizga chiqishimdan maqsad yoki sizlarga ushbu murojaatni qilishimdan maqsad deb nima sababdan bu murojaatni qilayotganligini aytib qo'yadi. Va biz shunga qarab uni nima qilayotganligini bilishimiz mumkin. Albatta, u murojaat qilyapti deb aytishingiz mumkin, lekin murojaatning ham har xil turlari bor. Misol uchun grammatikalardan Momoye tehe malsim tirigoca hamnida grammatikasiga juda ham e'tiborli bo'ling. Ya'ni nimanidir haqida aytib bermoqchiman grammatikasi bu. Oddiy misol, Koreya haqida aytib bermoqchiman, baliq haqida aytib bermoqchiman, Samsung kompyuter haqida aytib bermoqchiman deb har xil mana shu e'dan avval nima keladigan bo'lsa, katta ehtimol bilan erkak mana shu narsa haqida ma'lumot berayotgan yoki shu ish harakatini qilayotgan bo'ladi. E'tiborli bo'lamiz. Bundan tashqari, momo chukka ham nida, ibona i kagerel yo'lga deyosim nida, ya'ni bu safar bu do'konni ochadigan bo'ldik, yangi do'kon ochdik. Yoki kimningdir ismini aytib ham boshlashi mumkin. Ya'ni u paytda esa o'sha inson haqida ma'lumot berayotgan bo'ladi va u inson haqida quyida qanday gapirayotganligini batafsilroq bilib olishingiz mumkin. Umuman olganda ETH, Malsim Trigoja hamnida, Chuka hamnida va turli xil ismlarga ko'proq e'tiborli bo'ling. Va doim takrorlab kelaman. Javobni belgilab bo'lganingizdan so'ng darhol keyingi savolni javoblariga ko'z tashlab turishni tavsiya qilamiz. Shundagina eshitish mashqidan bir qadam avvalga o'tib olib, hozir endi qo'yib berilishdan avval mana bu narsa haqida gap ketar ekan deb avvaldan eshitib turish bu titkini to'g'ri javob topishdagi eng katta sizni yutug'ingiz bo'ladi. Endi ushbu o'rganganlarimizning asosida bir eshitish mashqini namuna bajarib ko'ramiz. Nima degan edik? Eshitish mashqini eshitishdan avval tez-tez takrorlanayotgan so'zlarga e'tibor qaratar edik. Bu yerda e'tibor bering. Son be, son be, son be. Kim min su, kim min su ismi takrorlanayapti. Pe u, kam dok, yong hua, yong hua je. Kabi aktyor, aktrisa, rejissyor, kino, kino festival, reklama, kino reklama qilish haqida gaplar ketayapti. Son be degani bu
Adam o'zi faoliyat ko'rsatayotgan joydagi bir pog'ona undan yuqorida turgan barcha insonni sonbay deyiladi. Misol uchun o'qishda bo'ladigan bo'lsa, katta kursdagi o'quvchi sonbay bo'ladi. Kompaniyalarda bo'ladigan bo'lsa, sizdan bir yil avval ishga kirgan inson sizga nisbatan sonbay. Aksincha sizdan quyidagilar esa xube bo'ladi. Odatda odam biror bir ishni bir kun avval ham boshlagan insonni ustoz deyiladi. Demak, sonbeyni ustoz desak bo'lar ekan. Endi o'qish nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, katta kursdagi o'quvchi deyishimiz mumkin. Lekin turli xil faoliyatlardagi sonbey bo'ladigan bo'lsa, ustoz deb tarjima qilishni tavsiya qilgan bo'lar edim. Bu yerda Kim Min Su ismi ham ketyapti. Demak, eshitish mashqimiz Kim Min Su Sonbe, ya'ni Kim Min Su ustoz haqida bo'lar ekan. Kim Min Su ustoz katta ehtimol bilan kino sohasida faoliyat ko'rsatganga o'xshaydilar. Xuddi shu narsalarni o'ylab, eshitish mashqiga kirib boramiz. Ketdik.다음을 듣고 물음에 답하십시오. 두번 읽겠습니다. 아역배우로 영화 인생을 시작해서 78세의 나이로 눈을 감기까지 김민수 선배님의 삶은 오직 영화만을 위한 것이었습니다. 선배님은 배우로서 100여 편의 영화에 출연하며 특유의 개성 넘치는 연기로 우리를 울고 웃게 했습니다. 53세에는 감독으로서 첫 작품을 발표하고 이후 세 편의 영화를 더 남겼습니다. 마지막으로 연출한 작품으로 국제영화제에서 감독상을 수상하기도 했지요. 뿐만 아니라 영화 박물관의 대표로서 한국 영화의 역사를 기록하는 일에도 힘을 써온 누구보다 영화를 사랑하는 분이셨습니다. 다시 들으십시오. biz nimaga kelishgan edik? Bir bor eshitib javob beramiz degan edik. Videoni shu yerda to'xtatib oling. Eshitish mashqi ikkinchisi ketayotgan vaqtda siz javob berishingiz kerak. Videoni to'xtatib olib, video ostida o'z javob variantlaringizni yozib qoldiring. Endi birgalikda sizlarning javoblaringizni tekshirib chiqamiz. Xo'p, javoblarni tekshirishdan avval eshitish mashqimizdagi matnni tarjima qilib olamiz. Yosh bola aktyori bo'lib, kino hayotini boshlab, 78 yoshlar bilan ko'z yumgunlariga qadar Kim Min Su ustozimizning hayotlari bor yo'g'i kinogina uchun edi. Ustozimiz aktyor sifatida 100'dan ortiq kinolarda ko'rinish berib, o'ziga xos shaxsiy rollar bilan bizni yig'latib kuldirdilar. 53 yoshlarida rejissyor sifatida ilk asarlarini taqdim qilib, undan so'ng 3 ta kinoni yana qoldirdilar. So'ngida sahnalashtirgan asarlari bilan Xalqaro kino festivalida rejissyorlik mukofotiga sazovor ham bo'lgan edilar. Bugina emas, kino muzeyining yetakchisi sifatida Koreya kinosining tarixini yozilish ishida ham xizmat ko'rsatib kelgan har kimdan ham ko'ra kinoni sevadigan kishi edilar deb eshittirish mashqimizning mazmuni shu mazmun bilan bo'ldi. Endi javoblarni tekshirib ko'ramiz. Birinchi bo'lib nima dedik? Neomra manning gosil. Mazmuniga to'g'ri keladigan tanlang shartini bajaramiz dedik-a. Birinchi javobni ko'rib chiqamiz. Kim Min Su'nun Peuja ija Kamdongro Hwalyak hetta. Yani Kim Min Su aktyor bilan birgalikda rejissyorlik bilan faoliyat yuritganlar degan gap bo'lyapti. Tekshirib chiqamiz. Birinchi yosh bola roli bilan kino hayotini boshlagan edilar aktyor sifatida. Undan keyin 3 ta kinoga rejissyorlik qildilar. Demak, ham PU, ham aktyor, ham rejissyor bo'lib faoliyat ko'rayotgan ekanlar. Bu javobimiz to'g'ri.
İkincisi, Kim Min Su keç yaşta aktyorlikte debüt kılgallar. Yaş bola aktyoru bulup kino hayatını başlayıp diyen gibi bulgan edi. Keç yaşta emas, yaş bolaligi de yok. Nima qilgan ekanlar? Kino hayotini boshlagan ekanlar. Demak, ikkinchisi noto'g'ri. Necha nayi anigo? O'rin nayi desak bo'ladi. Keyingisi, Kim Min Su 100 dan ortiq kinolarni sahnalashtirganlar. 100 dan ortiq kino sahnalashtirmaganlar. Birinchi bo'lib, bitta 53 yoshlarida ilk asarlarini taqdim qilgandan so'ng, undan so'ng yana 3ta, jami 4ta asarını sahnalaştırgan ekanlar. Demek bu noto'g'ri. 100'dan ortiq kinoda ko'rinish bergan edilar, lekin 100'dan ortiq kinoni sahnalaştırmaganlar, ya'ni suratga olmagan edilar. To'rtinchisi esa Kim Min Su xalqaro festival, kino festivalida mukofotni ololmaganlar. Aksincha, eng oxirgi asarlari bilan nima qilgan edilar? Xalqaro kinofestivalda rejissyorlik mukofotini olgan edilar. Shuning uchun to'rtinchisi ham noto'g'ri bo'ladi. Javobimiz birinchisi bo'layapti. Ishonamanki, sizlar ham aynan ushbu javobni tanlagansizlar. Endi 35-chi savolga javobni ko'rib chiqamiz. Erkak nima qilayotganini tanlash sharti ketayapti. Erkak ushbu ma'ruza orqasidan nima qilmoqchi bo'ldi bizga? Kim Min Su ustozining qanday rol bilan boshlagani, nechta kinoda rol ijro etgani, bundan tashqari rejissor bo'lib 4ta kino olgani, rejissyorlik mukofoti olgani va muzeyda ham ishlab turib, Koreya kino tarixiga katta hissa qo'shganliklari haqida gapirib o'tdi. Ya'ni Kim Min Su ustozining hayotlik davridagi yutuqlari haqida gapirdi. Ya'ni biz aynan ushbu shunga oid javobni qidiramiz. Birinchisi, ustozining yutuqlarini tanishtirib beryapti. Haqiqatda erkak o'zining ustozi Kim Min Su'ning hayotlik davridagi yutuqlarini tanishtirib berdi. Ikkinchisi, ustozining kinosini reklama qilyapti. Ustozining kinosini reklama qilmayapti. Mana bu kinolar, yangi kino oldilar. Zo'r chiqdi. Bunaqa narsalar chiqqan. Bu inson rol ijro etgan deb turib, aytmada kinoni reklama qilmayapti. Uchinchisi, ustozi tayyorlagan asarni tanishtirib beryapti. Tushuntirib beryapti to'g'riroq. Ya'ni bu yerda ham birma bir o'zi yaratgan asarlari, ya'ni o'zi yaratgan kinolar, bu kino bunaqa, bu kino bunaqa deb ustozining asarlarini tushuntirib bermayapti. To'rtinchisi esa ustozi haqida qo'llab-quvvatlovni iltimos qilyapti. Ustozimni qo'llab-quvvatlanglar, ustozim unday qilinglar, ustozim mana shu mukofotni olib olsinlar, shuning uchun oyoqchilar qo'llab-quvvatlab birini yoninglarda turib demada, allaqachon olamdan o'tgan ustozining tiriklik davridagi erishgan natijalari, yutuqlari haqida tanishtirib berdi. Demak, to'g'ri javobimiz birinchisi bo'lar ekan. Shu bilan TETK imtihonining 35-chi va 30-chi savollariga oid video darsligimiz o'z yakuniga yetdi. Darsimiz haqida fikr va mulohazalaringizni videoni ostiga yozib qoldirsangiz, keyingi darsliklarni tayyorlayotganda albatta inobatga olishga harakat qilamiz. Tadil sugashoku, tam soba manna yo. Korean Language Zafarjon bilan qoling. Biz siz uchun doim eng yaxshisini tilaymiz.